Xabar kanalida xabarlar, suhbatlar va muhim voqealar tafsiloti. Assalomu alaykum, tarix muxlislari, aziz tarixning havaskorlari. Bugun biz ikkinchi darsni boshlaymiz. Ikkinchi dars bu O'zbekiston tosh davriga bag'ishlangan. Tosh davri har bir mamlakatda juda muhim bir bosqich deydi. Tosh davri har bir xalqni o'z ona vatanini belgilaydi. Lekin bugun biz birinchi navbatda tosh davrini o'zining tarixini o'tamiz. Dunyo hozir olimlar belgiladiki, dunyo 15 milliard yilga hozir kiradi. 15 milliard yil tarixi. 15 milliard yildan insoniyatning paydo bo'lishi, vujudga kelishi 4,5 million yil. 4,5 million yildan beri dunyoda inson yashaydi. Qayerda inson birinchi paydo bo'ladi? Bu 3 joyda. Birinchi Afrika, Olduvay degan joy, ikkinchi Xitoy, bu Sinantrop, uchinchi Avstraliya, Avstralopitek. Har biri bir paralelda, bir yondashda paydo bo'ladi. Bu issiq albatta iqlim bo'lish kerak va ovqatga sirob, terib yuradigan ovqatga. 4,5 million yildan keyin asta-sekin inson ko'paya boshlaganda qabilalar yo jamoalar asta-sekin shimolga ko'cha boshlaydi. Iqlim o'zgaryapti, issiq bo'lyapti. Shuning uchun ilgariki sovuq iqlim asta-sekin chekina boshlaydi. Shundan keyin uni orqasida inson ham yo'lga tushadi. Mana menda xarita. Mana qanday inson O'rta Osiyoda paydo bo'ladi. Mana Olduvay degan joy. Keniya. Asta-sekin 4 million yilda to O'rta Osiyogacha keladi. O'rta Osiyodan inson Yevropaga ko'chib boradi. Shuning uchun hozirgi Yevropadagi Neandertal odamlar O'rta Osiyodan keyin ancha kech vujudga keladi. Shuning uchun mana qarang, bizga kelgan yo'lni Olduvay, Arabiston, O'rta Osiyo va Yevropa Neandertal odami. Nima uchun bizga tosh davrini o'rganish muhim? Birinchidan, bu har bir xalqni o'zining asli joyi deydi. Asli. Demak, agardiki bu yerda 1000 yillab yashaydigan bo'lsa, bularni avtoxton deydi. Demak, mahalliy xalq. Bularni haqqi bor, buyoqqa yoki o'zining huquqlari bor. Bu mahalliy yerlar. Mahalliy, demak, o'zbek xalqi mana shu yerlarda tosh davridan boshlab bu yerda hayot kechiradi, bu yerda faol qiladi, bu yerda yashaydi. Ikkinchidan, bu tosh davrida irq paydo bo'ladi. Irq demak, bu tabiat insonni shakllantiradi. Inson borib o'zini iqlimga, tabiatga o'zini moslashtiradi. O'shanda 3 paralel davrida 3 irq paydo bo'ladi. Birinchi Yevropalik, ikkinchi Mongollik,
Üçüncü negralik. Bir-birdan ajralib turadi. Hammasida o'ziga xos iqlim bularga ta'sir qiladi. Va uchinchidan uchinchidan odamning hozirgi tuzilishi shakllanadi. Tikki yuradigan o'zining qiyofasi, o'zining qo'llari rivojlanadi. Mana shu uchta muhim sabab uchun biz uchun paleolit davrini o'rganish juda muhim. Bu arxeologlarni, geologlarni ishlari. Ming rahmat bularga. O'zbekistonda paleolit manzilgohlarini bular topib, bular belgilab, bular tarixini ham yozib bergan. Bizda shunda otaqli arxeologlar O'tkir Islomovda 60 bayflardan bular juda ko'p ishni qiladi bu yerda. Paleolitni tarixini topish uchun. Paleolit uch bosqichga bo'linadi. Birinchidan qadimgi paleolit bu demak 2 million yildan boshlab to 10 mingchi yilgacha 2 million 10 ming. Keyin mezolit paydo bo'ladi. Mezolit demak o'rta paleolit. Bular 10 mingdan 10 ming yildan boshlab 3 ming yilgacha davom etadi. Va yangi paleolit. Bu 3000 yildan keyin to milodgacha davom etadi. Mana uchta bosqich, uchta bosqichda hammasida O'zbekistonning paleoliti ifoda topganda shuni ko'rsatadiki, paleolit davrida o'zbek xalqi endi birinchi ilk qadamdan boshlaydi tarixda. Birinchi bizda mashhur paleolit davrida eng muhimi insonni qo'li ishlab boshlaydi. Inson sunniy narsalarni yaratib boshlaydi. Masalan, biz ba'zi vaqtda o'ylaymizki, nima uchun maymunni shuncha 5 barmoq bo'lsa ham, lekin insonni ishlarni qila olmaydi. Chunki bu yerda miya va qo'l bir-biriga bog'liq. Bir nazariya bor edi. Inson maymundan kirdi deydi, chiqib kirdi deydi. Bu menimcha noto'g'ri. Chunki Old Way'da insonning suyaklari maymunga qaraganda past tabaqalarda paydo bo'ladi. Demak, inson maymundan oldin paydo bo'ladi. Maymunning rivojlanishi bir bo'lgan, insonning rivojlanishi boshqa bo'lgan. Shuning uchun hozir olimlar buni qayta ko'rib chiqyapti. Inson va maymun. Maymun jonivorlardan bir xili, inson boshqa xili deb hisoblasa bo'ladi. Mana masalan jismoniy tuzilishi. Bu yerda topilgan topilmoqlardan birinchi navbatda insonning peshanasi baland bo'ladi. Shu vaqtlarda insonning peshanasi. Demak, miya hajmi kengayadi. Miya hajmi agardiki maymunda 50 gram bo'lsa, insonda 450 gram. Shuning uchun paleolit davrida inson birinchi navbatda inson hozirgi zamonaviy insonga o'xshab ketadi. Tikki turishi, tikki yurishi, qo'li, keyin o'zini yurish o'tirishlari, bosh kiyagini
kengayishi, undan tashqari undan tashqari baqbaqasi xuddi hozirgi tomonga o'xshab ketadi. Mana bu hammasi hozirgi tomonga o'xshagan inson o'sha paleolit davrida paydo bo'ladi. Xo'sh, paleolit davridagi manzilgohlar qayerda topiladi? Nima uchun biz aytyapmiz, mana shu inson O'zbekistonda inson juda bir qadimgi zamonlarda paydo bo'ladi.